fama di chi si è parente, perché c'è fama di chi si è comandato in musea. Bize bitta qo'llab-quvvatlab turibmiz, har bitta chiqishlarni ko'rib, shoh supalarga chiqishlarni ko'rib, medal taqishotganini ko'rib juda ham chin ko'ngildan xursand bo'lmiz. Sizlarga omad. Bilaman, sizlar O'zbekistonni hech qachon yo'qotmaysizlar. Chunki biz hammamiz O'zbekiston o'g'illarimiz, biz O'zbekiston bayrog'imizni yana baralay ko'tarishimiz kerak. Sizlarga qattiq-qattiq omadlar tilab, mana hozir Fasliddin G'olibnazarov, mana Olimpiada chempioni, mana bronza prizori Olimpiya o'yinlari sarhisobiga qolaman.